Hammaga assalomu alaykum. Bugungi darsligimizda qanday qilib YouTube kanalni to'g'ri nastroyka qilish va qanday qilib to'g'ri SEO optimizatsiya qilishni o'rgataman. Xo'p, YouTube'da bunaqa formatdagi videolar juda ham ko'p, ya'ni YouTube'da nastroyka qilish o'rgatadigan videolar juda ham ko'p. Lekin nastroykadagi tags, hashtag, opisiyalarni qanday topishni o'rgatadigan videolar kam. Qanday qilib nastroyka qilishni ko'rsatishdan oldin shunda YouTube kanalimizga, YouTube ishlari YouTube kanalimizga obuna bo'lib qo'ysalaringiz xursand bo'lgan bo'lardim va bundan keyin ham tinimsiz kontentlar chiqarishimga, tez sifatli darsliklar chiqarishimga ancha motivatsiya bo'ladi. Xo'p, demak, birinchi bo'lib YouTube kanalini nastroyka qilishni ko'rsatib beraman va keyin SEO optimizatsiyani sozlashni ham ko'rsatib beraman. Birinchi bo'lib YouTube ga kirib olamiz. Va mana bu tepadagi profil rasmiga bosib, YouTube Studioni bosamiz. Va keyin pastda sozlamalar bo'limi bor. Mana shu sozlamalarni bosamiz va kanalga o'tamiz. Xo'p, kanalga o'tganimizda joylashgan mamlakat Amerika Qo'shma Shtatlari turishi kerak. Bu yerda davlat belgilanmagan bo'ladi, lekin mana shu yerni Amerika Qo'shma Shtatlariga qo'yib qo'yishimiz shart. Kengaytirilgan sozlamalar. Xo'p, kengaytirilgan sozlamalardan nima qilishimiz kerak? Bu yerda kerakli sozlama faqat mana shu yer. Bu yerda mana shunday turadi. Bu sozlamani har bir videoda tekshirib chiqmoqchiman. Biz nimani belgilashimiz kerak? Biz yo'q, bu kanal bolalar uchun yaratilmaganini belgilashimiz shart. Nega? Bizning videolarimiz bolalar uchun, ya'ni yosh bolalar uchun yaratilgan bo'lsa ham, biz buni belgilashimiz kerak bo'ladi. Agar buni belgilasak, bu YouTube Kids YouTube platformasiga ketib qoladi va shuning uchun yo'q, bu kanal bolalar uchun yaratilmaganini belgilashimiz kerak bo'ladi. Xo'p, demak, buni belgilaymiz. Funksiyalarga ruxsat. Funksiyalarga ruxsatdan faqat mana bu yoniqtirgan bo'ladi sizlarda. Biz esa buni ham yoqib qo'yishimiz shart. Xo'p, buni nega yoqishimiz kerak va bu qanday yoqiladi? Bu telefon raqam kiritasiz, SMS keladi va SMS ni kiritgan holda bu yerni yoqsa bo'ladi. Xo'p, bu yer nima beradi? Nomer ulash, ya'ni nomer bu yerga kiritish nimaga kerak? Xo'p, katta formatdagi videolaringiz uchun maxsus prevyular, ya'ni preview yuklash imkoniyatiga ega bo'lasiz, jonli efir qilish imkoniyatiga ega bo'lasiz va 15 daqiqadan uzun videolar yuklash imkoniyatiga ega bo'lasiz. Xo'p, demak, bu yerda barcha nomerlar ham tasdiqlanavermaydi. Hozirgi kunda ko'pincha Beeline nomer tasdiqlanyapti. Agar sizda mana shu nomer tasdiqlash muammo bo'layotgan bo'lsa, mana ekraningizda chiqdi tekst YouTube ishlari. Mana shu Telegram lichkaga aloqaga chiqing, nomer tasdiqlab berishadi. Juda ham arzon narxda, siz o'ylagandan da arzon narxda nomerni mana shu yer uchun tasdiqlab berishadi. Xo'p, demak, bu yerdan biza kalit jumlalarni kiritishimiz kerak. Ya'ni asosiy axborotga qaytdim. Bu yerdan biz kalit jumlalarni kiritishimiz kerak. Xo'p, demak, kalit jumlalarni SEO optimizatsiyaga kiradi. Buni topishni, ya'ni mana bu kalit jumlalarni qanday qilib topishni va yuklash sozlamalaridagi tavsif, ya'ni opisaniyani qanday qilib to'g'ri yozishni va taglarni to'g'ri yozishni va ularni qayerdan topishni ko'rsatib beraman. Xo'p, hammaga ochiqni qo'yib qo'yamiz. Ruxsatdan kengaytirilgan sozlamalarga o'tamiz. Kengaytirilgan sozlamalarda xo'p, bu yerda turkumi turibdi. Xo'p, agar siz misol uchun deylik Taylor-Swiftda kontent qilasiz. Taylor-Swiftda qiladigan bo'lsangiz, bu yerda musiqa qo'yib qo'yasiz. Ya'ni bu yerda hozir musiqa yo'nalishi bor. Mana musiqa qo'yib qo'yasiz. Agar siz o'yin o'ynab yuklasangiz, bu yerdan o'yinni qo'yib qo'yasiz. Misol uchun yana qanaqa qiziqarli videolar qiladigan bo'lsangiz, bu yerda hordiq bor. Hordiqni tanlab qo'yasiz. Xo'p, buni yo'nalishingizga moslab tanlab qo'yaverasiz. Xo'p, bu yerda keyin til va taglavha sertifikatsiyasi bor. Mana til va taglavha sertifikatsiyasi. Bu yerdan video tilini inglizcha Amerika Qo'shma Shtatlariga qo'yib qo'yamiz va pastdagi video nomini ham inglizcha Amerika Qo'shma Shtatlariga qo'yib qo'yishimiz shart. Xo'p, bu yerda qolgan narsani o'zgartirishimiz kerak emas. Ruxsatlar bo'limidan hech narsa kerak emas, hamjamiyat moderatsiyasidan hech narsa kerak emas. Xo'p, demak, endi qanday qilib to'g'ri yuklash uchun xo'p, endi qanday qilib to'g'ri kalit Xo'p, endi qanday qilib to'g'ri YouTube kanal
Xo'p, endi qanday qilib YouTube kanal uchun to'g'ri kalit jumlalar, ya'ni keywords topishni va yuklash sozlamalari uchun to'g'ri tavsif kiritishni men hozir ko'rsatib beraman. Buning uchun bizga ChatGPT kerak bo'ladi. ChatGPT kerak bo'ladi va xo'p, mana shu silkani yuborganimizdan so'ng ChatGPTga pastda mana shu matnni yuborishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, bu matnni yubormasak bo'lmaydi. Xo'p, bu matnni men mana shu Telegram kanalimga yuboraman. Xo'p, bu Telegram kanalim nomi YouTube ishlari. Xo'p, bu Telegram kanalimda o'zimni Amerikan YouTube kanalimni ko'rsatganman va bu Telegram kanalimizda juda ham ko'p voice chatlar qilamiz, juda ham ko'p suhbatlar qilamiz, savollaringizga javob topamiz va Telegram kanalimizda har xil juda ham foydali postlar ko'p bo'ladi. Telegramga kirib YouTube ishlari deb yozing. Mana hozir videoni shunday pauzaga qo'ying-da, Telegramga kirib YouTube ishlari deb yozib, mana shu Telegram kanaliga obuna bo'lib qo'ying. Xo'p, demak mana shu matnni Telegram kanalimizdan olganingizdan so'ng buni ChatGPTga xuddi mana shunday ko'rinishda yuborasiz. Xo'p, mana biz YouTube kanali uchun kalit jumlalar qidirgandik va mana kalit jumlalar yozib berdi. Biz shunchaki buni copy-paste qilib YouTube kanalimizning nastroykasiga tashlab qo'ysak bo'ldi va mana xo'p, mana bizga to'liq opisiyalar bilan yozib beryapti. Xo'p, bu promptni Telegram kanalimizdan olishingiz mumkin. Telegram kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni maslahat beraman. YouTube ishlari. Hech qachon zerikmaysiz Telegram kanalimizda. Xo'p, Telegram kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Keyingi darsliklarda ko'rishguncha hammaga xayr.